Bo'layotgan gapni ayting, nechi pul berasiz uchalasini? Boshini ko'ringlar mana do'stlar, sifatliligini. Qashqadaryo viloyati Nishon birinchi sovxoz mol bozoriga 3 ta novvos bir joydan chiqibdi. To'liq ma'lumotlarni ko'rsatib ketamiz do'stlar. Haftani seshanba kuni 2026-yil. Sadulla aka, bir tanishtiraylik novvoslarni. Aka, assalomu alaykum, Assalomu alaykum. yaxshimisiz? Chorvaga baraka aka. Rahmat aka. Bu Avlikol Angus Mickey Mouse aka. Bularni 118 milliondan qaytardik. Ha, bozordan chiqdi. Shunday, shunday aka. 118 dan. Shunday aka. Ishqibozlari bo'lsa, зотка desa ham, saqlashga desa ham bor aka. Nechta Semental ham bor bor, aka bulardan? Greenford ham bor. Ko'p, bularning soni ko'p aka. Soni ko'p. Donaga qanchadan aka bular? Buni donaga Oqdan boshlaylik. 42 million so'radi unisini. Bermadingiz. Yo'q aka. Bularchi? Buni 39 ga 38 so'radi aka. 39 ga 38 bermadingiz. Yo'q, yo'q aka. Aka, bo'layotgan gapni ayting, nechi pul berasiz uchalasini? 120 bo'lsa beraman dedim aka. 120 bo'lsa, pishdi. Ha, 120 bo'lsa ketadi aka. O'rtadagi 14 oylik buzoq aka. Bularchi? Bular yoshiga to'lmagan, tish buzmagan. Ha, gap yo'q. Зотка saqlasa ham bo'ladi, boqsa ham bo'ladi, yem yemagan. Yana izi bor aka. Telefon nomeringiz aka? 94lik 94lik 609 609 1003. 1003. Mana boshini ko'ringlar mana do'stlar, sifatliligini. Telefon qilaverasizlar Yem do'stlar, aka izi bular. bor deyishyapti. Qoralari mana bittasi Mickey Mouse O'rtadagi aka mana Angus do'stlar. aka, u yoqdagi Mickey Mouse. Layklarni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar.